Assalomu alaykum yaxshisi yaxshidan obunachilar hamda klientlari hamda obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Yaxshisi yaxshi kanalimizda ko'rib turganingizdek Labo avtomashinasi 2019 ga 20 bir qo'l milingan mashinamiz. Holatlari o'rta miyoni yaxshi holat. Salon holatlariga keladigan bo'lsak, salon holatlarimizda hamma yog'imiz заводской holatda turibdi. Mashinamizga o'zgartirish bitta pult qo'yib berishgan ekan pultlarimiz. Пробег ga keladigan bo'lsak, пробег imizda 172 ming yurgan halol пробег imiz. Labo olaman deb yurgan tanishlarimizga ham bu videoni jo'natib qo'ysak manfaatli bo'ladi. Labo qidirib yurganlar bemalol ko'rib olishlari mumkin. Mana arqa tomonlari, задний мост larda umuman ovoz yo'q. Metan holatlarimiz yangi metan qo'yilgan, metallarimiz bor mashinamizda. Без расход mashina. Mana ko'rib turganingizdek. Balonimizga keladigan bo'lsak, balonimiz yaxshi holatda. Benzin, gaz, без отказ yuradi. Mashinamiz yaxshi, toza. Bir ikkita joylarda niyat ignalari bor ekan. Endi mashinani ko'rib tepasida gaplashib olishlari mumkin. Egalaridan so'rasa, egalari 5000 so'rayapti, sunnatiga ozmoz o'tib beramiz deyishyapti. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, pastda telefon nomerlari qoldiramiz.